sadokat bog'ida ungan chechaklar, yulduzlar yuzidan tomgan ertaklar, buloqlar ko'zda kulgan tilaklar, jannat farishtasi emasmi ayol? Bog'larga bahorni yetaklab kelgan, farzandi qoshida oy bo'lib tulgan, ilk aytgan qo'shig'i allalar bo'lgan jonimiz rishtasi emasmi ayol? Laylining labidan tomgan vafoda, kumushning ko'zida suzgan hayoda, mohim mohlar oyim chekkan jafoda, muhabbat shevasi emasmi ayol? Ko'zin qarosida mehri belanchak, lutfun ardog'ida sehri bor beshak, qay martning ohusi turgan kelinchak, oshiqning ginasi emasmi ayol? Tabrik uchun so'z Jizzax viloyati hokimi Erkash Alibekovich Saliyevga. Assalomu alaykum aziz ayollar, mehribon onaxonlar, opa-singillar va munis qizlarimiz, barcha tadbir ishtirokchilari. Avvalo barchangizni ko'klamning qutlug' ayyomi, ezgulik va go'zallik bayrami 8 mart xalqaro xotin-qizlar kuni bilan barcha viloyatimiz faollari, keng jamoatchilik nomidan samimiy muborakbod etaman. Shoningizga bu shirin so'zlar. Bu dunyoda ayol zoti yaratmaganda. Beshik quchib allalar aytgan. Har tuqqanda o'limdan qaytgan. Gul iforli nozik gulbadan sen dunyoga keraksan ayol. You're